Hovlida 30 kishilik to'y tadbirlari uchun DJ va sahna bezak xizmatlarini ko'rsatamiz. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 999-07-02. Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan, shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1 uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465-88-44, 97 kodi bilan 526-88-44. Rossiyada o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga. Endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top mingtaligidan joy olgan eng nufuzli universitetlar talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan keyin hech qanday imtihonlarsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Mo'ljal Darital savdo majmuasi ro'parasi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544 56 56. Har xil turdagi natijnoy patolog sotiladi. Yetkazish va o'rnatib berish xizmati mavjud. Kafolat muddati esa 15 yil. Ahamiyatli tomoni, xaridingiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha chegirmaga ega bo'lasiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 570-22-23, 99 kodi bilan 966-99-29, 33 kodi bilan 966-99-29. Xorazm viloyati Xonqa tumani Sarapayon qishlog'i Paxtagul mahallasida joylashgan qurilishi tugallanmagan joy o'rni sotiladi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 510-76-73. Elektrodvigatel, reduktor, konditsioner, kislorod balon, Esser elektronika, videomagnitofon, Esser kompyuterlari, Esser apparaturalarini sotib olamiz. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 528-02-02, 93 kod bilan 187-68-30. Naycha qamish hamda sovg'a qamish sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kod bilan 602-51-65. Xorazm viloyati Xonqa shaharchasi Navroz ko'chasida joylashgan qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 517-97-77, 97 kodi bilan 527-71-71. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'ida chorva mollari va domboq jo'ja boqishga mo'ljallangan 500 metr kvadrat ferma sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 512-13-29. Rofis diagnostika orqali immunitet, yurak qon tomir, umurtqa pog'onasi, grija osteoxondroz, qalqonsimon bez faoliyati, oshqozon, oshqozon osti bezi, o't qopi, yo'g'on ichaklar, jigar, o'pka, buyraklar, miya faoliyati, qon bosimi kelib chiqishi, mioma, mastopatiya, erkaklar, prostata faoliyati, allergiya, germitlar, parazitlar, zamburug'lar, viruslar, torch infeksiya. Rofis tekshiruv organlari hozirgi avvalgi holatlarni aniqlabgina qolmasdan keyingi 5 yil ichida yuzaga chiqishi mumkin bo'lgan kasalliklarni ham aniqlaydi. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 790-93-79, 99 kod bilan 770-93-79. Xorazm viloyati Urganch tumani Tandirchi qishlog'ida muyulishda joylashgan 600 metr kvadrat namunali joy zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 562-45-55. Xorazm viloyati Xiva tumani Abazdunak mahallasida 700 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan turar joy sotiladi yoki mashinaga almashtiriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kod bilan 563-87-13, 91 kod bilan 429-67-80.